Shukronalik onlar va xona uchrashib turgan qammo qarindoshlar, do'stu birodarlar. Biz Mohira onajonimizni xonadonlariga to'g'ri keldikmi? Mohira onajonimizni yo'qlab keldik, mehrimiz bilan izlab keldik. Mohira onajon, avvalambor assalomu alaykum. Shukronalik onlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Tavallud ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun 62 yoshlarni qarshilabsiz. 62 lardan oshib, 70 ta yetaklashib, 80 larda sakrab 90'larda to'qnashib, 100'larda yuzlashib birganingizda ham mana shunday qatorlaringizdan kam bo'lmasdan to'la to'ksikda Hoji Otajon, Hoji Onajon bo'lib turganlaringizni ham o'tkazish baxti nasib ro'z aylasin. Onajonim, sizga bir savol bilan murojaat etmoqchiman. Tabiiyki, biz sizning xonadoningizga kim tarafidan tashrif buyurdik? Farzandlarimni hammasi. Qaysi biri? Farzandlar hammasi. Baxtiyorjon. Baxtiyorjon. Sog' bo'lsin. Qo'shganimni qo'shaqarsin, Baxtiyorjon. Apalarni baxtiga sog' bo'lsin. Shu apalariga bo'sh bo'lib, nima yaxshi kuniga ham ana qilib apalarni pullab yursin. Shu apasi bu yerlarini o'zi ham sog' bo'lsin, kelin bilan qo'shaqari. Bizni huzurlarini ko'raylik, navoralarni huzurlarini ko'raylik. Juda chiroyli qarsanglar bilan olqishlab qo'yamiz. Albatta, onajonim, bugun farzandingiz Baxtiyorjon tarafidan xonadoningizga tashrif buyurdik. Bitta o'g'lingiz 10 o'g'illarni o'rnini bossin. Ajoyib solih-soliha farzandlarni o'stiribsiz. Ilohim, rohatini, kamolini otajonimiz bilan birgalikda ko'ringlar. Biz Baxtiyorjondan so'radik. Baxtiyorjon, ayajoningiz bilan dadajoningizga qanday ta'rif berasiz deganimizda, Baxtiyorjon hattoki ko'zlariga yosh oldilar. Biz farzandlar balki ota-onamiz uchun balki yaxshi farzandlar emasdirmiz. Ammo ota-onamiz dunyodagi eng yaxshi ota-onalar dedilar. Otajonimni duolari boshimizga toj, onajonimni duolari bo'ynimizga tumor dedilar. Bugun har ikkalasini aylab g'animat, ularning duolari oltinlardan, tillolardan, dollarlardan qimmat dedilar. Otam bilan onajonim biz uchun baxshida o'tgan umrlar uchun Allohimni o'zi siylasin. O'zi mukofotlasin. Ikki dunyo saodatini otam bilan onamga tilayman dedilar. Toki dunyo bor ekan bizni baxtimizga otam bilan onam sog' bo'lsin dedilar. Mana shunday farzandlarni baxtini, kamolini ko'rib kelyapsiz. Ana endi bundan buyog'iga nabiralarni, evara-chevaralarni qurshovida qarilik yashdilarini so'ranglar. Ana endi onajon, bugun xursandchilik shukronalik onlar. Yaxshi niyatlar, samimiy tilaklar bo'lsa onajonimiz ishonlarga. Kelinglar, tarif zarvarqlarga muhrlab qo'yamiz. Qani bormi tabriklar, samimiy niyatlar? Onajonim, eng kattamiz. Assalomu alaykum, shukronalik onlar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlar muborak bo'lsin. Bugun faqatgina yaxshi niyatlarni Mohira onajonimiz shaniga armog'on etamiz. Marhamat. Mana bugun singlim, jonim, jigarimdan qurilgan kuni. Aloyim qo'shaqari. Allohning huzur halovatini ko'ring. Navaran navarasini ko'rib bering Allohim. Har safarlarga Alloh yetkizsin Allohim. Ziriyatlarizda ta qiyomatgacha Allohga mo'min musulmon bo'lishni oson qilsin. Bizni xosbandalarni, hofizi qorilarni, hamidul qorilarni, hofizi qori, hamidul qorilarni, olimlarni, shayxlarni chiqarib qilsin ziriyatlarizdan Allohim. Yuzlariz yorug', qadrlariz baland bo'lsin, ikki dunyolar obod bo'lsin. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana va hab lana min ladunka rahmat innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azabannar. Allohumma bizga ikki dunyo saodatini bersin.
yurtimizga tinchlik bersin, boshqaga adolat bersin. Koronaviruslarga davo bersin Allohim. Yurtimizda tinchlik, haj yo'llari ochilsin. Hammaning yuragidagi ezgu niyatini Alloh bersin. Murodingizga, maqsadingizga, talabingizga yetib yuring iloyim, ballaringiz huzurini ko'rib, xursand xurramgina bo'lib yuring iloyim, xush shaqaringlar. Ballarim xush shaqarsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat qizim. Katta rahmat, otajon bilasizmi? Bu dunyoda hozirgi zamonda qarz beradigan bilan qarz ichadigan odamlar kamayib ketgan. Bizda chiroyli qarzlar bo'lsin, yaxshi niyatlar uchun. Onajonim, Allohim umringiz uzoq bo'lsin. Otajonimiz bilan faqatgina qo'sha qarib qarilik yoshlarini so'ringlar. Bugun Baxtiyorjon aytdilarki, niyat qildim. Shu qo'shiqlaringizdan aytib bering. Onajonim mazza qilib davrani to'ldirib o'ynasinlar dedi. Qarang qanday, Baxtiyorjonni soyoy davlatlari, jannatlari bo'lgan ota-onalar yaxshi kunlarda yonlarida turibdilar. Otasi hayotlar ko'kragini kirib yursinlar. Onasi hayotlar do'ppisini osmonga otsinlar. Ularning farishtalari bor, ularning duogo'ylari bor. Yetmaganlarga yeng bo'ldilar, kamlarga kamol bo'ldilar. Mana shunday yaxshi kunlarda yonlarida turibdilar. Borlarda ota-onalaringizni qadrlariga yetinglar, ularni duolarini olinglar. Ota bo'lib ota dardini, ona bo'lib ona dardini tushundim. Bu farzandlaringiz niyatlar qilibdilar, shunday ekan onajonim davrani to'ldirib, panza qilib o'ynab berasiz endi. Marhamat, qo'shiqlarimiz onajonimiz uchun. Osman anam oynasın, canım geçen mehriban anam oynasın, köylüne kılıp Osman anam oynasın. Mehribi derya, özledi dünya, gözüm geziyor. Osman anam oynasın, köylüne kılıp Osman anam oynasın, köylüne kılıp Osman anam oynasın.
yaşaylar, kemumeyler, ana canımız yanımızda kuralasız. Ha, ata canımız bilen birge, kimi ana canımız? Ata canımızın ham ana canımız yerler geçerler kalanız. Ay fakirler ki, atanın duası başınge devlet, ananın duası şinge amet. Bilin ki, ata ana ganimet, ölenin duası altından kımmet. Ata canımız, kile kalin. Bugün ana canımızdan ki cöllere barıken, galip can ekemiz davramızda aziz mihman iken. G'olib jon akamizni yonimizga chorlab qolamizda. Yaxshi niyatlarni, samimiy tilaklarni ona jonimiz shaniga ikki og'izgina eshitamiz. Qani g'olib jon akamiz. Tomirlarda qonimiz bir. Tikan kirsa jonimiz bir. Jigarchilik jigarlarim sog' bo'lsin deb akajonlari ona jonimizni shallariga ikki og'izgina yaxshi niyatlarni armog'on etadilar. Assalomu alaykum, shukronalik Alloh muborak bo'lsin. Marhamat. Tüyüge, fakat bir tüyüge gelip yaptılar, hocamın da kop gidiyor. Assalamu aleyküm, biz dostlar, aziz mihmanlar, bana bir gün hakikaten bir konuşup, bizim cevap okuduğumuz edemana indik. İyiyin yakın sildirimsem, hocam sildirimlerim, kapı buluşmuyor. İyiyin yakın sildirimsem, buraya yine kapı buluşmuyor. Manyan, manyan olsa ruhu yamanı, kısaltıysa yamanı yorup, o zaman kutuluşum, iyiyin yakısını tapıştın. Kaysi yakışırken de. Onun sevgilim, bana bugün hakikaten tavalık dedikken, bana boya oylarımız yapıyorduk, tüm oylarımız namıdan. Kimin ciğerlerin namıdan. Tabrikleyiniz. Sağ olun. Asıl yolundan koşak abi. Bolların huzurunu koyun. Günlerinde doyman şuna konuştuk mu da olsun. Ana bolların masaya gittin diye oralarını bostırıp şuna boşta boş bulup duruyorlar. Sen baktın yerimize ammamız sağ olayla gitmiş burayla. Bunu etteki bayram kili yaptıyken şu bayramlarla tabiklerimiz. Gelersin şu bayramla gelin ammamız sağ sağ olmak. Şu saflarımız yine kupayı gitip oraya kemirmeyle. Bunu böyle ettiler bunu. Bu pandemiye, bu kasaniye yük olup. Ama yurda başarıp, ama Anadolu'da başarısın da. Şu bol bir kere de doğru insan. Sağ ol eyle, tınç bul eyle, koşa karayla baktı bul. Kata rahmet. Singil üçün deydiler, bir soyabon akalar. Singiller gönce bulsa, önge bağban akalar. Deydiysiz, singlingizge, kanda etilek tülaysiz. Ham akasiz, ham ota. Onu her vaxt kullaysiz. Siz musul, siz panaksız halıdan haber alıp türgeysiz. Şimdi Allah aldı da siz Müslüman bulgaysınız. Hakkı canım şükür olanlar, onlar mübarek olsun. Yakşı niyetler ne ki yalnız yine? Ona canım şerlerge bahşi de itip koyasın. Merhamet. Aya, anerge kirin. Rahman, Rasulullah. Assalamu alaikum aziz mihmanlar ve mezbollar. Hoş geldiniz bana. Apa canını, apa canını, ona canını gel. Ben şu fırsattan faydalanıp, apa canını, oyla azolarım ondan, uzun ondan, uzun umur tılıp, yaxshi niyatlarim va yaxshi niyatlarni tilab qolaman. Men nimadan xursandman? Mana opajonim 21 yoshda sherga kelin bo'lib tushganlar. Mana shu jarvoshida shunday obro' e'tiborga, hurmatga sazovor bo'lib yuribdilar. Ular mana opamiz aytganlaridek 100 yoshlarga yuzlashganda ham mana sherdakilarni hammamiz turkistov olamamiz deb olib, hojuna, hoji bobo buyurganlarida mana sherda guvohi bo'laylik. Yana bir bor tabrik opajon uzoq umr ko'ring. Kata rahmat. Ana endi singiljonlarimiz o'tiribdi. Sizlar ona Bahira ona jonimizning singillari otangni bir pichoqlasang ham onanaqida keladi deydilar. Opa singillar dardlashsalar oylar botmaydi, yulduzlar yotmaydi deydi. Lohim mehr oqibatlaringizga ko'z tegmasin. Opa jonim, yaxshi niyatlarni sizdan boshlaymiz, keyin opa jonimizdan boshlaymiz. Marhamat. Singil jon muborak tug'ilgan kuning, shodliging, quvonching, shoh tabassuming, bir umr chehrangdan ketmasin kulgu, gul umring hech qachon ko'rmasin qayg'u. Qanday baxt shu yoshni ko'rish, jajji nabiralar baxtini ko'rish, bizning baxtimizga singil jon qalbi 100 yıl ömür kurgen, sağ ol, sağ ol. Ahmet. Peki, Hatta Rahmat. Hatta canım, sizge hem şükür onalik, onlar mübarek olsun. Merhamet, söz sizge.
Assalomu alaykum. Bugun mana shu xonadonda o'tiribmiz. Bugun bu xonadondagilarni maqtaydigan kun. Men pochchamdan boshlamoqchiman. Pochcham juda ajoyib inson. Hammamiz hurmat qilamiz. Mana shu opam bilan ilohim pochcha shu xonadonda qo'sha qarib, uzoq umrli ko'rib, doim mana shu nabiralar o'ynatibsizlar tizzalaringizda, abira, chabiralar o'ynatishim nasib qilsin. Bir yaxshi xudoxola, xudo onalar bor edilar. Shu opamni shunchalik yaxshi ko'raydilar, shunday yaxshi kelin edilar. Alloh hamma narsani ajrini beradi. Hozir o'zlariga shunday ajoyib kelin tushgan, hammamiz havas qilamiz. Biram oqila, biram dono. Ilohim, Allohning mukofoti farzandlarning tinchigani, farzandlarning baxti ekan. Umrlaringiz oxirigacha shularning baxtini ko'rib, qo'shaqari yuringlar. Ilohim, hamma yaxshiliklarni tilayman abajon. Umringiz uzoq, tanjoningiz sog' bo'lsin ilohim. Dunyodagi hamma yaxshi kunlarni ko'ring. Sizga faqat yaxshi kunlarga tilaylik. Mana shu farzandlaringiz, nabiralaringiz, kuyov, kelinlar hammagina sog' salomat bo'lsin, jigarlaringiz yoningizda bo'lsin. Baxtiyorjon, umringdan baraka topgin. Ota-onangni shunchalik hurmat qilib, bugun mana shunday sahnalarga chiqarib qo'yibsan, balalaringdan qaytsin bola. Ilohim mana shunday o'g'il o'stirding deb faxrlanib yurtdilar umrlarini oxirigacha. Mana shu martabada erishibgina yursinlar. Sanam sog' bo'lgin, qo'sha qarigin. Rahmat balam, juda ham xursand bo'ldik bizim bugun opa-ukalar hammamiz. Rahmat Baxtiyorjon senga. Katta rahmat opajonim. Bugun Mohira onajonimiz otam mehrini akalarimda, onam taftini opajonlarim, singiljonlarimda ko'rdim deb faxr bilan, g'urur bilan faxrlanib o'tiribdilar. Haqiqatan ham onajon solih farzand o'stiribsiz. Bu dunyoni opajonim aytganlaridek qaytar dunyo deydilar. Ilohim qaytar dunyo qaytsin-da. Bugun Baxtiyorjon ota-onalariga shunchalar ehtirom ko'rsatibdilar. Qaytar dunyo qaytib Baxtiyorjonning farzandlari, qizlaringizning farzandlari ham ota-onalariga mana shunday ehtiromlar ko'rsatsin. Bugun danagidan mag'zi shirin deb nabiralaringiz ajoyib sovg'alar, surprizlar tayyorlagan. Shuni barchamiz birgalikda tomosha qilamiz. Qani nabiralar, kela qolinglar. Bo'lsam shodlanib yonida o'ynasam kulsam, gar jonim og'risa bir bor yig'lasam, ming bora yig'lagan onam bor mening. Yo'limga ezgulik urug'in sochib, tavoni botguncha tikanni yanchib, doimo qo'llarim duoga ochib, umrlar tilagan onam bor mening. Otajonimiz qanilar, otajonimiz kel, onajonimizni yonlarida turib oling. Baxtiyorjon bugun davlatim, sajdagohim, qiblagohim, otam, munis, mutabar onajonim, jannatim, davlatim o'yimda, chunki ota-onam yonimda deb ta'riflar. Bugun Baxtiyorjon mana shunda fayzli xonadonda farzandingiz niyat qilibdi. Aytdiki, bu dunyoda bir armonim bor otajon dedilar. Nima armoningiz bor deganimda, otam bilan onamni haj safarlariga jo'natib, Makka tillolarini, Ka'ba tillolarini ziyorat qildirib,
Obi Zamzam suvlaridan otam bilan onam bir-birlarida bir-birlarga hovuchlarda ichirib, Hoji Otajon, Hoji Onajon bo'lib kelganlarida ham, xashtulara qilib berganimizda ham, qamoq qarindoshlar jon jigarlarim bilan to'la to'kislikda o'tkazmoqlikni niyat qildim dedilar. Bugun Alloh rahmatlarini yog'dirgan kuni. Ajab maski niyatlar javobat bo'lsa. Shunday ekan, bugun Baxtiyorjon yaxshi niyatlar bilan Allohning oylariga chaqirsin deya Qur'oni Karim kitoblarini sovg'a sifatida sizga taqdim etishimizni so'radilar. Marhamat, sovg'ani qabul qilamiz. Otajonim, bugun qarang, qanday yaxshi kun. Mana shu Baxtiyorjon bitta o'g'il ekan, 10 o'g'illarini o'rnini bossin. Qizlaringizning rohatini, kamolini, nabiralarini qurshovida onajonim bilan birga birgalikda qarilik yashini suringlar. Onajonim, bugun 9 oy qorinlarida, 9 oy qo'llarida, otajonimizga 9 yil yelkalarida mana shu farzandlarni ko'tarib katta qilganlari. Otajonim, biz bilamizki, siz bu dunyoda hech kimga boshingizni egmagansiz. Ammo mana shu farzandlaringizni to'rt oyoqlab yelkangizga otcha bo'lib mindirgansiz. Bugun barcha-barchasini ro'zg'or atalmish otga mindirib qo'yyapsiz. Shuning uchun aytadilar-da, otang otga mindirsa, yuking yerga qulamas. Hech qaysi zot farzandim otasidek qolmas. Otasi borlar, onasi borlar, qancha farzandlar ota-onalarga ehtiromlar ko'rsatsa, shunchalik ekan. Otajon, bilaman bugun ko'zlaringizdan sevinch yoshlari balqib turibdi. Hech qachon ham yoshlari yoshlanmasin. Xonadoningizda bir tomonidan nasinsa ham yaxshi kunlarda, to'ylarda, tavallud ayyomlarda sinsin. Bugun 72 tomoningizdan iyib kelayotgan yaxshi niyatlarni, duolarni onajonimizga, qolaversa farzandlar shaniga armon etib qo'yasiz. Marhamat. Yuragingizni bir parchasi bo'lgan Baxtiyorjonni dildagi istaklari bisyor. Shunday ekan, kelinglar azizlarim, Baxtiyorjondan ham ota-onalar shaniga ikki og'iz yaxshi niyatlarni qarsalar bilan eshitib qolamiz. Marhamat. Sayjon, tabriklayman. Oliy ishchi yoshlarni, kanalda ikkitasini ko'ring. Bizlar vaqtimizga sog' bo'ling. Navarlarni vaqtiga sog' bo'ling. Hamisha. Tabriklayman. Xonadonimizga xush kelibsizlar. Tilaklar ichida izlab topganim, Alloh nigohini sizga qaratsin. Yagona o'tinchim Allohdan bugun sizdek insonlarni ko'proq yaratsin. Mani mehribon, shirin so'z, qadrli, shirin so'zli mehribon oyjonim, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz ulug', martabangiz bundan-da ziyoda bo'lsin. Ilohim shu kunlarni ko'plarini ko'rib yuring. Bizani hamisha yaxshi kunlarimizda boshimizda dadajonim bilan bosh bo'lib yuringlar Allohim. Dunyodagi barcha ezgu tilaklarni, yaxshi kunlarni sizga tilayman. Allohim sizga qaynonalar, onajonlar dunyoda ko'paysin. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Bir-birlarga dilingizni og'ritgan bo'lsam, meni kechirasiz. Katta rahmat. Ajoyib. Allohim, mana shu Baxtiyorjon bilan kelinimiz sizlarga qo'shib qarab yursinlar. Ser farzand, ser davlat bo'lsinlar. Hech qachon baxtlaringizga ko'z tegmasin. Baxtlaringiz butun, doim bag'irlaringiz butun bo'lsin. Onajonim, bugun keliningiz, farzandlaringiz. Bugun farzandlaringiz tog'ajonlar nomidan,
sizlar tog'amiz ham davramizda o'tirgan ekanlaringiz, kameralarni syomkalar qilib YouTube'larga chiqib boraman deb niyatlar bilan o'tiribdi. Keling, tog'ajon yaxshi niyatlari mana shu onajonimiz chariga. Baxshida yetib qo'yamiz. Kam bo'lmang. Mana bugun ukamizni onajonimga muhofaza keldim, tug'ilgan kun bo'lyapti. Kelin yuzlarga kiring, ballar peshonasiga sopqina bo'ling. Yuzga kirganlarni yuzlashi bo'ling. Ikkalasi qo'sha qaringlar. Hammalar sog' bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin. Sizga rahmat. Katta rahmat, amakijon, yaxshi gaplar o'ziga ham hamroq bo'lsin. Aytadilarki, qarang, pul yaxshimi oltin zo'r, gaz yo'g'ida o'tin zo'r. Xayoldagi paridan quchoqdagi xotin zo'r. Bobom derlar annang zo'r, otang onang hammang zo'r. Nabira ham yaxshi, ammo erkalashgan momang zo'r derlar. Alloham onajonimiz bilan otajonimiz qo'sha qarisilar. Bugun otajon, onajon, solih farzandlaringiz yaxshi niyatlar bilan sizlar uchun maxsus tortlar yasatib qo'yibdi. Shunday ekan, farzandlar qo'lidan ota-onalar shirinliklarni ulashadilar. Farzandlar barhamat hayotlari otam bilan onamni shirin bo'lsin deb farzandlar tortlar qilibdilar, mana shu tortlarni ota-onalarga ulashadilar. Baxtiyorjon nomlaridan, qolaversa kelinimiz nomlaridan marhamat ota-onalarimizni tortlar oldiga kuzatib qo'yamiz. Lazzatli o'tsin. Hech qachon ko'zlaringiz hamdan yoshlanmasin, yelkalaringiz ham bo'lmasin, yuraklaringiz ham ko'rmasin.
faqatgina xursandchilikda rohat va farog'atda o'tsin hayotlaringiz. Onajonim, mana shunday xursandchilikda xursandmisiz? Kutmagandingizmi yoki kutgandingizmi? Surprizlarni. Avvalambor Allohim yetkazganiga shukrlayman. Xursand bo'ldim, juda ham dildan. Ishlarim ichimga sig'yapti. Baxtiyor o'g'lim, sog' bo'lsin. Avvalambor xo'jayinim bosh bo'lsinlar bizga, sog' bo'lsinlar. Akalarim, apalarim, singlim, ukalar, ukajonim, sog' bo'lsinlar. Jiyanlarim hammasi. Apalar, amma o'g'ayla sog' bo'lsin. Mana kelgan mehmonchilar shunchalik bir vaqt ketdi, hamsiyalari, o'g'aylarimiz, hammasiga rahmat. Yetkazganiga shukr. Hammalari sog' bo'lsin, salomat bo'lsinlar. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog' salomat bo'lsinlar hamma o'g'aylarimiz, hammalariga rahmat. Egalari juman bo'lmoqdi. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Farzandlarim qo'shganini qo'sha qarsin. Kuyovlarim sog' bo'lsin. Rossiya safarda yurgan kuyovlarim ham sog' bo'lsinlar. Qo'sha qarsinlar qizlarim. Aqa sog'lik salomat bo'lsin. Jiyanlarim hammasi qo'shganini qo'sha qarsin, sog' bo'lsin. Rahmat so'z bergan. Katta rahmat opajonlarning niyatlari bor ekan. Bugun solihat qizlaringizni qara kela qolinglar. Payg'ambarlarimiz ham kuyovlarini siylaganlar. Kamoliddin podshomiz ham davramizda o'tirgan ekanlar. Kela qoling. Kamoliddin podsho qizlari, solihat qizlarimiz, Mohirona jonimizni qizlari. Yaxshi niyatlarni, chiroyli duolarni qizlaringizdan eshitib qolamiz. Sizlarga boryapsan, marhamat, so'z sizga. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsizlar. Xolajon tabriklayman tug'ilgan kuningizni. Minglab tabriklayman. Hammangiz bilan sog' bo'ling. Baxtiyorjon kelin, qo'sha qarsin. O'zingizdan shunday bosh bo'lib hammangiz. Shundaymi? Dunyoda nimaki yaxshi niyat tilak bo'lsa, sizlarga tilayman. Katta rahmat. Katta rahmat. Solih qizlar, nabiralari ham yaxshi niyatlarni bildirmoqchi. Bugun solih qizlar men gapirishni bilmayman, hayajonlanib ketaman deyaptilar. Mazza qilib, ayajoningiz bilan dadajoningiz shallariga yaxshi niyatlarni to'lib tashib gapirmaysizmi? Bu kunlarga yetkinlar bor, yetmaganlar bor. Marhamat. 1 ming daqiqa. Bojalarim nomidan ham tabriklayman. Rahmat. Assalomu alaykum nomalaringizga. Ayajonim tug'ilgan kunlaringiz kelganlaringiz uchun ayajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Uzoq umr ko'ring, baxtimizga sog' bo'ling dadajonim bilan. Sizde ayajonni chiroq yoqib topolmasak kerak hech yoqdan. Sizni judayam yaxshi ko'ramiz. Albatta azizlar, jannat olayi foyda bo'lsa, buning kamolatlari otaning duosidadir. Marhamat. Assalomu alaykum, shunday yig'ilgan og'aynilar, qo'shnilar, egalaringiz uchun hammaga rahmat. Ayajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Bu yillarga ham hammamiz shunday yig'ilib, 63 yoshingizni nishonlaylik. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Opam nomidan ham tabriklayman. Sizlarga ham rahmat, xush kelibsizlar. Katta rahmat. Onajonim, ota-onasi bir farzandlarni ikki yelkasida ikki tomiri bo'lar ekan. Hattoki eskan shabboda ham farzandlariga tegmas ekan. Har baloyu har qazodan ota-onalarimizni duolar asrab yurar ekan. Avvalambor farzandlaringizni Allohim o'zi asrasin. Mana ketidan sizday ota-onalarni duolar asrasin. Onajonim, bugungi farzandlaringizni yaxshi niyatlarini, samimiy tilaklarini yetkaza olgan bo'lsak, biz o'zimizni baxtiyor his qilamiz.
rahmat. Sizlarga ham kattadan katta rahmat. Sog' bo'lsinlar. Mana qilgan ishlarga omad, doim boshni. Yaxshi kunlarda xizmat qilasizlar. Nasib qilsa davlatimizga kelasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Katta rahmat sizga. Tavallud ayyomlari yana bir marta muborak bo'lsin onajonim. Bu yo'llardan siz o'tdingiz, kimlar o'tar xudo bilar. Bu yoshlarga siz kirdingiz, kimlar kirar xudo bilar. Shunday ekan, yana bir bor shukronalik aylar. Tavallud ayyomlari muborak bo'lsin deymiz. Azizlar, xayr demaymiz. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omonat dunyoda omon bo'linglar. Yuragimiz urib tursin, oyog'imiz yurib tursin. Barchalaringiz xonadonlaringizda yaxshi kunlar, to'ylar, tavallud ayyomlar ko'paysin. Yaxshi o'tkazinglar tavallud ayyomlarni.